menin tilim turk, o'zbekchasi turonlar tili. Bog'larni egirib erkin yashagan buronlar tili. Bu mening tilim, mening hujjatim, faxri konidir. Boburlar tili, shoirlar tili, divonlar tili. Bu odam tili, bu otam tili, sevgilim tili, behishtdan chiqib yerlashib qolgan g'ulmonlar tili. Bu she'rni o'qigandan keyin ko'p bir yaxshi ehsos va xursandlik berdi va men aslan tasavvur qila olmadimki, bir kun mening o'qigan she'rim buncha mardumni qadiga yaxshi joy ololsa yo yaxshi kutib olsalar. Nima bois bo'ldi, nima turtki bo'ldi ki siz she'rni tanladingiz? Bu menga bir angiza berdiki, bu kimning tili? Ya'ni bu o'zi o'zbekcha lisonga yozilgan edi bu. Men bildimki, bu atman zabon o'zbekini tarixchasidan bas qiladi. Vaqti buni o'qidim, ko'rdimki, zabon o'zbekini ba'zan aytadilar-ku, Temurni vaqtidandi, yo'q, degan podsholarning vaqtidan yo'q. Aslan bu, agar biz shunga yaxshi diqqatroq qilsak, aytamizki, 500 yil qadomati bor. Shuning uchun buni 500 yildan ham qadar ko'proq qadomati bo'lsa, shu bois bo'ldi va men xohladimki, o'zbek lisonini tarixchasini mardumga bayon etmoq uchun bu she'rni tanlagan edim. Har vaqtki o'zbek tilini eshitsa yo she'rini, maqolasini, har narsasini bu bizaga ko'p bir katta yaxshi ehsos beradi. Biz ham maymonaga o'zbek tilini aytamiz, rasmi tili, ammo bizani onasgacha kitob o'zbekimiz yo'qdi maktabga. Biz dars o'qiymiz, kitob o'zbekimiz yo'qdi. Sinf 12-gacha biz o'zbek tilini o'qiymiz ham, ammo mutasaffona kitob yo'q. Nima uchun? Past biz majbur biz o'zimiz uni bitib, chop qilib, toyib qilib mardumga bersak to'g'ridan o'qisalar. Mana shu mushkilot zabon o'zbek. To vaqtiki bizlar o'zimiz ijtimoiy tarmoqlarga borib kitob topmasak, o'zbek lisoniga foriyobga kitob topilmaydi aslan. Aytdim, xo'p, maktabga bizga kitob o'zbekimiz yo'qdi. Pastaban bu mushkilot bo'ladiki, ular qiyinchiliklarga qolalar. Yo masalan, kurs bo'ldi, marokaz o'muzishi bo'ldi, hamma lison tadrisi bo'ladi, nima uchun o'zbek tadrisi bo'lmaydi? Mana bu mushkilotki, mardum va yo ham jamoalar qila olmaydi o'zbek tilidan bahramand bo'lsa. Endi sizda so'nggi savolimiz shu, kelajakka nima orzuingiz bor, nima bilmoqchisiz? Masalan, Bursiya kelsam O'zbekiston kishvaridan, vaqti bizlar o'rga borsak, shu faoliyatlarimizni ko'proq qila olsak, sharsak, nima uchun? Nima uchunki o'zbek tili Afg'onistondan qada o'rga kirtay peshraftaroqdi. Chun burga shot Afg'onistonda rasmiy tilini aytsak fors edi, maymunanikini aytsak o'zbek, ammo o'rga agar kishvarni otidan qarasak O'zbekiston, past mundan beliki hammasi o'zbek lisonida gapiradi. Shuning uchun o'zbek lisonini o'rga borgandan keyin yaxshi peshraft berdir olamiz.